bismillahi rohmanir kitoblaridan ho'p o'tgan e, darsda fitna zamonida e, o'limni orzu qilish masalasiga ki kelib to'xtagandik shunda e, aytadilar asli ya'ni o'limni orzu qilinmaydi sababi mana imom ahmadda rivoyat kelyapti abu xurayra roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki لا يتمنين أحدكم الموت لا يدعو به من قبل أن يأتيه وإنه إذا مات انقطع عنه انقطع عمله وإنه لا يزيد المؤمن عمره إلا خيرا. بررت لارين أول من أرض قماصنددلر. وأنا كيلشتان أول دعاء قماصن. يعني تزرع جانبنا عند. هالكيماستان ترب. تزرع جانبنا عند دعاء قماصن. لأنك إذا بند أرسل عمله زل بقلاده. hayotni biz nimaligini tushunishimiz kerakda bu rasid bu hayot rasid ya'ni rasid degani zaxira har bir lahza u zaxira bizga u u yoqqa ya'ni zaxira yig'amiz o'sha yerda biz masalan haligi nimada ishlab yurgan odam e, ma'lum bir vaqt uchun ishlashga borgan odam rossiyalarga ishga borishadi boshqa joyga o'sha narsani his qiladiku uni har bir kuni har bir topayotgan sumi zaxira u o'zini yurtiga ketganda ishlatishga shuning uchun u ham olmaydi boshqa ham olmaydi doim shunaqa bir arosatda yashaydi ya'ni ana bu dunyo shunaqa narsa ya'ni agar o'lsanglar deyaptilar amallaring uzilib qoladi qoladimo'minga umri yaxshilikdan boshqani ziyoda qilmaydi qiynalsa ham ya'ni demak mo'minmizmi turibmizmi iymonda hech qachon yutqizmaymiz biz agar haligi ofiyat zamonlari kelib nusratlar kelib ketsa o unda yaxshi ibodatlarni qilamiz xotirjam o'qiymiz o'qitamiz islomni o'rganamiz o'rgatamiz amal qilamiz ofiyatlar zamoni kelib ketsa o kelmasachi ko'p amallarga imkon topmasakchi mana ummat hozir qiyin ahvolda kimdir hijob orolmayapti kimdir soqol qo'yaolmayapti kimdir jamoat namozi o'qiolmayapti masjidga chiqib <imdilm> ilm ololmayapti ilm berolmayapti amri ma'ruf qilolmayapti a qilolmayapti olloh bizni bilib turibdiku toqatimizni shuni biz dangasalikdan emas qo'limizda hamma imkoniyatni qilsak ham o'shanda ham qilolmayotganimizni bilyaptiku olloh taolo demak biz haligi nimaga tushamiz shunda hadis rasululloh aytib qo'yibdilarku agar banda kasal yoki musofir bo'lib qolsa sog'lom va muqimligida qilgan amali tamomiy davomiy yoziladi unga deganlar imkoniyatimiz bor eda qildik masalan soqol qo'yish kuş ki, kerak bo'lsa qo'ysak noqobg kiyish kerak bo'lsa kiysak ilm berish kerak bo'lsa bersak ilm olish kerak bo'lsa olsak amri ma'ruf qilish kerak bo'lsa qilsak nahi uka qilish kerak bo'lsa qilsak jiod qilish kerak bo'lsa qilsak a keyin endi bir kun keldiki shu ishlarga yo'q imkoniyat bo'lmay qoldi nima bo'ldi endi biz to'xtab qolgan bo'lamizmi biz yo'q agar dangasalikdan to'xtab qolgan bo'lsak yoki qo'rqoqlikdan to'xtab qolgan bo'lsak to'xtab qolgan bo'lamiz lekin qolni imkoniyat yo'q unda to'xtab qolgan emasmiz biz ketyapmiz o'shandan hali ha, demak amal hech qachon to'xtamaydi yashash mo'minga hech qachon yomonlik bo'lmaydi har kuni mo'minni oxiratiga foyda bo'ladi yaxshilik ham unga ajr yomonlik ham unga ajr burni yerga ishqasin u shaytonni aytdiku u shaytonni yer yuzidagi lashkarlarini ham yurni yerga ishqalsin kofirlarni ham nima qildi desa bizga foyda beradi har tafzilda qo'yib bersa ham bizga foyda qiynasa ham bizga foyda biz nima qo'limizdan kelganini qildik alloh ko'rib turibdi olloh ko'rib turibdi bizga hamma vaqt foyda ana shuni aytyaptilarki mo'minni yashashi umrini yaxshiligini ziyoda qiladi xolos hech qachon endi yomon kunga keldik bu kunimdan o'lganim yaxshi deb duo qilmasin mo'min odam nega o'lganing yaxshi bo'ladi foydaku senga musibat ham ehtimol ibodating bilan topolmaydigan ajrni musibatga sabr bilan topasan hadisda rasululloh aailm aytganlar agar olloh bir bandaga jannatda bir martabani bitsa unga kasratu salat va kasratu siyom ko'p namoz ko'p ro'za bilan yetolmasa olloh unga musibat bilan yetkazadi deganlar musibat bilan olloh o'sha darajaga yetkazadi uni undan keyin ehtimol hali yaxshi zamonlar bordir undan keyin qolib amal qilinarmiz ana yani bu zamonlarga yetilsa u amal albatta har bir kuni amali u ham katta bir ajr mana buni yana bir tasig'i sahih hadisda keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh alayhi rajulayn deyilgan musnatda ham sharhlagandik bu hadisni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkita kishini o'rtasini sahobalardan haligi odat tarzda birodar qilib qo'ydilar ikkitasi aka uka qilib qo'ydilar shunda haligilarni biri jangga chiqdida shahid bo'ldi ikkita edi aka ukani biri haligisi narigisi bo'lsa undan keyin qoldi bir hafta yashadi deyishgan bir hafta yashab haligi to'shagida o'ldi ikkinchisi uyda birodari shunda sahobalar borib janoza o'qishgan ikkinchisiga rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'raydilar qultum nima deb duo qildinglar u janozasida unga deganlar haligi ikkinchisiga sahobalar aytishganki rasululloh alloh mag'firlahrau vadedik ollohi uni mag'firat qilgin rahm qilgin haligi birodariga yetkazgin darajatiga shahid birodarini darajatiga yetkizgin dedik deganlar sahobalar o'ylashganda shahid shahid baribir mana uh, o'si to'shagida o'ldi endi ikkita birodar dunyoda birga edi u yoqda ajralmasin allohim yetqazi o'shani ham o'sha birodarini darajasiga dedik deyishgan a shunda rasululloh alayhi va ayni badahu deganlar ha uni u birodaridan keyin qolib bir hafta o'qigan namozi tutgan ro'zasi qayerda qoladi unda ya'ni Uh, bu hatto da, hadis davomida aytganlarki ularni o'rtasidagi afzallik osmon yer o'rtasidagi afzallikcha deganlar ya'ni shahid undan osmon bilan yerchalik afzal emas u shahiddan osmonchalik afzal deganlar nega ah, desa chunki bu bir hafta qolib amal qildi undan keyin haligi birodaridan keyin bir hafta namoz o'qidi bir hafta ro'za tutdi amr maruf qildi nahim munkar qildi alayhi vaslmi olida namoz o'qidi majid navbayda o'qilgan ikki rakat namoz ming rakat namozga teng rasululohni orqasida o'qiyapti uni ustiga o'sha narsani ya'ni bu odam hozir bir hafta amal qildi an shahiddan keyin qoldi deganlar endi bu ajib narsa qarangki aslida haligi gap qayerda qoladi endi shahidlarni darajasiga yetib bo'lmasku olloh i qur'onda aytganku ollohni qur'onda aytib qo'ydiku ya'ni haligi oyatda ham keldiku mo'minlarna hech uzursiz uyda o'tirganlari bilan oldi yo'lda jihod qilganlari barobar bo'lmaydi alloh taolo jihod qilganlarni afzal qildi degan oyat keldiku hattoki ha muammo ana shunda shuni to'g'ri tushunishda takror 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 doim aytyapmizu shuning uchun ham haligi bitta oyatni o'qib olib bitta hadisni o'qib olib bunday chiqib birdan haligi sayrmaslik kerakda u tomon ham bu tomon ham oz chiqadi ana shu oyatni shu ushlab olib haligi yuqoridagi oyatni tamom hech qaysing odam emassan faqat shahid bo'lishing kerak deydi ha ba abu bakr ham to'shagida o'ldi rasululloh salllohu alayhi vasallam ham to'shagida o'ldilar ha holid valid umr bo'yi jihod qilib to'shagida o'ldi bittasi chiqadiki haligi mana hadisni eshitib qolsa hozir biz o'qigan bir hafta qolib amal qilgandan keyin endi shahiddan ham o'zib ketdi darajasi uni osmonchalik desa haligi yuziga chiroy yorishib ketadi uni bo'lar ekanu mana deydi ha faqat qon berishni gapiravermasdan man uyda o'tirib namoz o'qib ham o'tib ketsa bo'lar bo'larkanku shahiddan deydi yuzga haligi chiroq yorishib ketadi ha muammo nimada shunda desa qarang hozir bu odam shahiddan keyin qolib bir hafta qolib amal qilganda bu odam nima men shahid bo'lib o'lmay deb to'shagida o'ldimi ana shunda muammo ha bu odamga qo'yib bersa bu odam ham istardi o'lardi bu odam ham shahid bo'lishnini endi u qadar u yoki bu odam nima endi faqat o'sha sohibini jihodga jo'natib yuborganda sherigini o'zi bo'lsa faqat tasbih sanab yotdimi uyga kirib o'sha uchun o'tib ketdimi bu yo'q bu odam ham o'sha sohibi nima qilgan bo'lsa hammasini qildi bu ham lekin nasib to'shagida o'ldi ana endi bu odam yetmaydi deb o'ylaysizmi shahidni darajasiga yetib oshib ham ketadi haqiqtan ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam shahid darajasiga yetmaydi deysizmi yetib oshib ketdilarku abubakar roziyallohu shahid darajasiga yetmaydi deysizmi to'shagida o'ldi ummatni eng afzali deyildiku xolidvalid shahid darajasiga yetmaydi deysizmi shuning uchun urushib urushib to'shagida o'ldi ha no demak ana bu tomondan tushunganingizda hamma narsa birlashib ketadi bu odam to'shagida o'lsa men shahid bo'lmay demagandi u istagi aniq edi uni shuning uchun siz shundoq o'zizga savol bering qo'ying hammani kim sizni ayblaydi qo'rqoq desin demasin sizni nima desa desin siz shundoq o'zingizga savol bering istaysizmi yo'qmi shahid bo'lishn chin qalbingizga o'zigiz olloh bilan o'rtangizda savol bering shundoq hozir shahid bo'lsangiz biroz sizni otib ketsa parchalatib ketsangiz bomba tagida qolib ketsangiz istaysizmi yo'qmi ich ichingizdan shu narsani olloh bilan o'zizga javob bering menga yoki boshqaga emas va o'sha fursat bo'lsa shunga tayyormisiz hozir ham otam demay bolam demay kim demay hech kim xotinim demasdan ha deyaolsangiz tamom yutdiz inshaalloh yutdiz u narsaga lekin shu turib berish kerak ha degandan keyin o'shanaqa vaqt keladi o'shanda yutdiniz siz ana shuni aytganlar rasululloh all kim g'azot qilmasa va g'azot qilish nafsida ham bo'lmasa u bir bo'lak munofiq bo'lib oladi deganlar muammo qasd muammo azmi qaror ya'ni o'shanda ha ular hammasi istagan edi jonini berishga tayyor edi o'shanga chunki bayat bergandi ular sahobalar jonini berishga ha kimgadir o'sha kelar edi kimgadir kelmas edi lekin endi o'sha bay'atni mohiyatini his qilgandi ular sahobalar ya'ni maqsad bu yerda faqatgina o'sha jon berib qolish emas maqsad amal qilib jon berish maqsad nima amal qilib jon berish o'sha narsani tushungandi sahobalar o'sha uchun ular mana hozir qolgani ham bo'ldi o'lgani ham bo'ldi olloh oyatda aytgandek kimdir o'sha va'dasini bajarib ketdi dedi kimdir kutyapti dedi ayb emas demak kutishlik hali o'lish kerak tezroq degani ya'ni to'g'ri endi u bu narsaga hali kiramiz u boshqa u agar fitna zamonida qolib ketsa tezroq o'lib olishni istash u boshqa narsa lekin agar kutayotgan bo'lsa bir odam amal qilib unga ayb yo'q muammo nimada desa amal qilishda va o'shani kutishda demak ana shunda hamma ma'nolar jamlanadi mana hop aytyaptilarki mo'minga umri nima yaxshiliknigina ziyoda qiladi deyapti endi mana fitna vaqtida ammo o'limni so'rash joizligi dalil bu qachon bo'ladi fitna vaqtida o'limni so'rash degani siz unda bu muammolarni ichidan to'g'ri yo'l topib chiqib ketishga ko'zingiz yetmayapti ko'zingiz yetmayapti ha, shu hattoki shu holati sizga o'zi zo'rg'a turgandek ko'rinyapsiz undan no, uyog'iga go'yoki dosh berolmaydigandek ko'rinyapsiz imtihongami yoki o'sha fitnagami yoki haqni ko'rolmaydigandek tuyulyapti sizga ana shu paytda keyin o'limni so'rash afzal bo'ladi chunki bu ma'nosi shu bo'ladiki men yashab qolib ajrim ziyoda bo'lsin deyishni o'rniga shu qutulib qolsam ham katta gapirdim shu jahannamdan degan narsa bo'ladi hali qo'y u yashab qolib ajrimiz yo'lda bo'lish degan narsani men o'sha qutulib qolsam ham qanidi o'zi jahannamdan degan narsa unda maqsad bo'ladi ana shu paytda o'limni so'rash joiz bo'ladi odam ko'rolmaydi haqiqatni u yog'da ya'ni umid yo'q hadis bor ahmad fi musnadiy ihmad musnatda jabaldan uzun rasulullohni bir tushlari haqidagi hadisda shunda keladi اللهم إني أسألك فعل الخيرات وأن تغفر لي وترحمني وإذا أردت بقوم فتنة فتوفني إليك غير مفتون اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربني إلى حبك اللهم إن سيندان يخشي لرد قلشت سوري أنا شون أولا شو جاي مهم ده أنا أولم سورشتان أولا أولا أنا شو يخشي لرد سريمان الشت توفيق سوريمان من va meni mag'firat qilishingni so'rayman va meni rahm qilishingni so'rayman va agar bir qavmga fitnani istasang mana bir qavmga fitnani istasang meni vafot ettirib qo'ya qolgin fatavfaniia o'zingga qaratib vafot ettirib qo'ya qolgin g'oyra maftun o'sha fitnaga solmasdan chunki fitna yomon olloh oyatda aytdiku fitnadan qo'rqinglarki faqat zolimni zolimga kelmaydi tamom yuvib ketadi hammani aralashib qo'yadi mana man degan odam ham ana shu uchun aytilyaptiki agar o'sha bir qavmga fitnani istagan bo'lsang meni o'zingga vafot ettirib qo'ya qolgin fitnaga solmasdan g'oyrimaftun alloh men sendan muhabbatingni so'rayman va senga muhabbat qilgan kishilarni muhabbatini so'rayman ana bu eng katta narsa ollohni muhabbatini hamma ham iddao qilaveradi shiya ham bugun allohni muhabbatini iddo qilyapti yahuddan so'rasangiz ham ollohni muhabbatini iddo qiladi nasroniy ham shu bugungi kundagi islom ichidagi mubtadiy toifalar ham shu murjiisi bormi boshqasi bormi lekin hubba man hubbama ana shu yerda ajraladi bular seni yaxshi ko'rgan odamni yaxshi ko'ra olishni so'rayman bu nima degani haligi hadisda aytilganidek senga foydasi kelsin zarari kelsin yaxshi ko'ra olish ko'rib turibmizku bugun sohada hayotda bir qarchi soqoli bormi oppoq ko'ylak kiyganmi lekin ozgina unga zarar kelib qolsa uni islomi shu aytdikku uni islomi u allohga bo'lgan muhabbat yoki ollohni buyuklash u narsa emas uni islomi foyda zarar unga zarar kelib qolgan odami undan ko'ra unga yomon odam yo'q shuncha odamga zarar keltirding deb boshlaydi birdan uni islomi zarar ustiga qurilgan ana bu odam yaxshi ko'rolmaydi ollohni yaxshi ko'rsa ham bir odam allohni yaxshi ko'rsa ham uni yaxshi ko'raolmaydi nimaga desa chunki zarari bor buni deydi uni zarari bor deydi ana bu fitnaga tushgan o'sha odam degani aslida haligi oyatda degan u fitnaga tushdi o'zi u ana o'sha odam o'zi fitnaga tushgan odam nimaga desa chunki u o'sha islomni foyda zarar qilib qolgan xuddi shuningdek mana qarang kulli amalin ila hubbik har qanday sening muhabbatingga yaqinlashtiradigan amalni yaxshi ko'rishni so'rayman buni aytish ham oson emas hammaga hamma senga yaxshi ko'radigan amalni yaxshi ko'rishlikni so'rayman ana shu bugungi kunda haligi zarar zarar deb yurgan odamlar o'sha odam o'ziga savol bersin yoki o'sha odamga bir savol bering istiqdildan o'ziga savol bersin shu sen yomon ko'rib yurgan amal masalan jihodmi sen shu itdek nafrat qilayotgan odam yoki o'sha amali o'sha odamni jihodi masalan yoki davosi o'sha odamni masalan jihod degan yoki xilofat degan boshqa degan davosi sen o'zingga bir savol ber shu amal agar allohga suyukli bo'lsa ey robbim meni ham shu amalni yaxshi ko'radigan va shu odamni yaxshi ko'radigan qilib qo'y deb duo qilganmisan o'zi bir qilmagan vaoi qilmagan bo'lib chiqadi qilgan bo'lsa ham dilidan chiqmagan bo'ladi u duo dilidan chiqmagan bo'ladi u duo hech bo'lmasa shunaqa duo qilish kerakki shu meni nafratim sig'may ketayotgan mana shu odam shu şu, shunga ham shuni amaliga ham men nafratim sig'may ketyapti to'g'ri lekin ana shu odamni shu amalidagi nohaq jihati bo'lsa shuni mendan daf qilginda lekin shu odamni amalidagi senga suyukli bo'lgan jihatni meni ham o'shanga boshlab qo'ygin deb duo qila olish kerak odam shuni o'rganishi kerak u haqqa haris odam shunaqa bo'ladi xuddiki haligi haqni sotib olib qo'ygandek qilib tutadida hozir o'zini go'yoki unga haligi kafolat bilan shundoq haqni chiptasi berib qo'yilgan qo'liga uni senga mana jannat chiptasi deb degandek berib qo'yilgan qo'rqmasdan gapiradiki nazubilla umar roziyallohu anhu o'ziga nifoqni qo'rqqanda gapirishyaptiku hozir agar men munofiq bo'lsam ummatni ichida musulmon yo'q deyapti bittasi chiqib zubilla agar men munofiq bo'lsam ummatni ichida musulmon qolmabdi unda deyapti umar roziyallohu anhu o'ziga qo'rqqan nifoqdan xotirjam bu e, ana shu e, asli munofiqlik degani yoki haligi ko'pirib ko'pirb ko'pirib shunaqa bo'ladiki vaqillab og'zidan chiqib ketyapti an bittasi yana gapiryapti islomiy davlat qilish yo'q nima deysan men kofir deysanmi de desang deyapti ana shunaqa deyapti yo'q bugungi kunga to'g'ri kelmaydi u narsa nima deysan endi men kofir deysanmi deyapti qarang bu odamni qanaqa darajada xotirjamligini ana shu aslida iymon ketganini alomati odam iymonini unaqangi geroylik qilib o'rtaga qo'ymaydi nima deysan mana deb iymon unaqa haligi geroylik qilinadigan narsa emas u tamomay ajralib qolasan bir yo'la bir tepib jahannamga tiqib yuborlasan unaqangi mardni ya'ni odam qo'rqadi bir narsani iymonni o'rtaga qo'yishga ya'ni nimadan kelib chiqyapti ana shunaqangi katta gap desa chunki bu odam o'rtaga ana shu so'ramagan xolis o'zini nafsiga ey robbim shu o'tirib ana shu odamlarni qilayotgan ishini men xato deyapman to'g'ri lekin haq bo'lsa shuni meni yetalab qo'y shu yo'lga demagan yani, bu odam shuning uchun olloh uni yetaklamaydi u yo'lga olib chiqmaydi u yo'lga olloh taolouni muammo shunda odam o'zini bunday haq bo'lsa shu ergashtir deya olishi kerak yoqmasa ham yomon ko'rsam ham haq bo'lsa ergashtir deyish kerak shunda bilmay qolasiz burninizdan tortib o'sha yoqqa yetalab qo'yadi alloh taolo agar ichingizda qalbiniz yaxshilikni ko'rsa yomon ko'rish muammo emas odam johilligidan yomon ko'raveradi har narsani sahobalarni ham aytdikku qancha qanchalari badrga chiqishni yoqtirmadi lekin ichidagi o'sha ollohdan rozi bo'lsin nima bo'lsa bu ham mendan degan narsa ularni yetalab badrga olib chiqib qo'ydi alloh taolo oyatda aytgandek yoqtirmasdan mo'minlar chiqdi qarang shu kerak bizga biz bilmaymiz yaxshi ko'ramiz yomon ko'ramiz lekin maqsadimiz ollohni rozi qilish bo'lishi kerak agar yomon ko'rsak ham o'sha narsa bizga yoqimsiz bo'lsa ham bunaqa sifat hodisalar sahobalar siyratda juda ko'p bo'ldi yoqtirmasdan olloh ularni olib chiqib qo'yaveradi yoqtirmaydi olloh ularni olib chiqib qo'yaveradi nega yoqtirmasa ham ularni olib chiqib qo'yaveradi degani chunki ular nima bo'lganda ham mana shu narsani tushunganligini olloh biladi ya'ni ila hobbseni muhabbatingi yaxshi ko'radigan amalni menga muhabbatli qilib qo'ygin degan narsani olloh ularda bilgan shung uchun ular yaxshi ko'rsin yomon ko'rsin olloh ularni yetalavergan yaxshilikka qarab أقول البعض هذا إيمانه كذبة يا مولود دائره سدة. ها ما قال البخاري هذه الأحاديث دالة على أنه يأتي على الناس زمن شديد لا يكون للمسلمين جماعة قائمة بالحق إما في جميع الأرض وإما في بعضها ما رأي قارئيتك الناس ده نعمل تصفق واتكل الناس ده دايتيجو حق جماعة دايم بولا ديجين جاب ناطورة حق جماعة تاردة بمسألة ممكن. mana shuni aytyapti kasir mana shu hadislar dalilki odamlarga shunday zamonlar keladiki qattiq bir zamonlar musulmonlarga unda bir haqni qoim qiladigan jamoat bo'lmaydi yani qarang mana musulmonlarga haqni qoyim qiladigan jamoat bo'lmaydi yo yerning hammasida yoki ba'zi qismida deyapti demak yerning hammasida bo'lmasligi ham mumkin va ba'zi qismida bo'lmasligi ham mumkin haq yo'qolib ketgan bo'ladimi desa yo'q haq shaxslarda qolgan bo'ladi un kecha darsda tushuntirdik ho'p ilm ulamolarning o'lishi bilan ko'tarilishi haqida ilm ulamolarning o'lishi bilan ko'tarilishi haqida ho'p sahih hadisdi sobit bo'lgan abdulloh amridan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdila إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس ولكن يقبض العلم بموت العلماء حتى إنه إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤساء جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فَضَلُّوا وَأَضَلُّوا مشهور حديث بهم رسول صلى الله عليه وسلم قال البته الله علمنا أدم شنده شند والميدة ya'ni bir uxlab turib qarasak hamma johil voy endi nima bo'ladi deb qolib unaqa bo'lmaydi shundoq sug'urib olmaydi lekin ilmni ulamolarni vafot ettirish bilan qabs qiladi ha demak bugun masalan qarang bir tushuncha bor odamlarda ha masalan e, olim ahli ilmlar chiqishini talab qilsangiz e, yoki tolib ilmlar chiqib bunday xalqni yaxshilikka boshlanglar amru ma'ruf qilinglar nahiy munkar qilinglar chiqib desangiz ba'zi johillarni bir gapi bor xosatan borosha mutaassiblarda eshitiladi bu gap hamma olimni aslida o'zini ortdan qolgan mutaassiblari bo'ladi o'shalarda ham ko'pida eshitiladi bu gap nima kerak deydi borku mana deydi qani qani kim nima bor ekan desaz aytadi mana shayxim shuncha kitob yozib ketgan deydi yetadi mana o'qi shuni deydi chiqaverma hammang o'zingcha deydi shuncha dars turibdi mana deydi hammasini o'zini shu shayxiga mutassibligi bor kimdir shayx muhammad sodiqqa shunaqa mutassiblik qiladi kimdir chiqadi abdulaliqoraga shunaqa mutassiblik qiladi yetadi o'shani ma'ruzalar shuni eshit faqat sen deydi kimdir chiqadi obid qori akaga mutassidlik qiladi kimdir chiqadi abdulla buxoriyga mutassiflik qiladi ana shu yetadi shuni eshit bo'ldi deydi inson bir narsani tushunishi kerakki agar bir vaqtlar chiqqan olimni da'vati yozgan kitobi kifoya qilsa olloh odam alayhissalomni jo'natgandan keyin o'sha risolat bilan qiyomatgacha boshqa payg'ambar jo'natmasdi yetadi odam ergashsang Yirge ergash bo'lmasam yo'gqol jahannamga dirde yoki tavrotni tushirgandan keyin ortidan yangilovchi qilib injilni tushirmas edi injilni tushirgandan keyin ortidan yangilovchi qilib qur'onni tushirmas edi qur'onni tushirgandan keyin har zamonda bittadan olimni chiqarmas edi agar o'sha bitta payg'ambar kelsada yetsa rasululloh keldiku yetadi bor yo'qol ergashsan ergash mosam yo'q bo'ldi dedi qur'onda turibdiku mana hadisda turibdiku mana bunaqa nodonlik bo'lmaydi bu ona rasululloh nima deyaptilar ilm ulamolarsiz bo'lmaydi o'lib ketsa bo'ldi o'lim ketdi degani unga qo'shilib tirik olim kerak u yozilgan yoz, kitob emas yoki qilib qo'yilganmn yoz, internetda turgan dars emas to'g'ri yoz, undan foydalaniladi lekin yetadi ana shunga sen boshqa narsani eshitma degan gap bu ahmoqlik bu asli shu uchun yahud yahud bo'ldi nasroniy nasroniy bo'ldi shu uchun yetadi mana tavrot yetadi mana injil degan narsa bilan asli yetar edi ham o'shani ichidagi gapni to'liq tushunsa u tushunmaganda o'shani ichidagi gapni ham to'liq bugun ham xuddi shunday agar o'sha odamlarni darslarini ham to'liq tushunib eshitsa o'sha ham yetar edi asida to'g'ri lekin tushunib eshitmagan o'shani ham tushunmaydi mohiyatini tushunmaydi ichida gapirayotgan gapini ularni demak ilm nima bilan ko'tariladi desa kitoblar yo'qolib ketishi bilan emas kitoblar turishi demak ilm degani ham emas ilm ulamolarni ketishi bilan ketadi ana shu tasdig'iki hadis ichida endi boshqa hadisga o'tib ketaman buni aytilishi kerak xuddi shu gapni tasdig'i shu yuqorida aytilgandek mana yetadi shayxim deyayotgan odamlarni parosatsiz ekanligiga dalil yoqmasa ham endi o'shanaqa odamlargada ya'ni o'shanga bitta dalilni qarang mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam samoga qaraganlarda sahi hadisda keladi bu hada an ilm deganlar samoga qarab turib mana shu ilm yaqinda ko'tariladigan vaqti deganlar shunda ziyad ibn labid degan sahobiy ansoriy rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytadi qarang ilmu ya rasululloh kitabulloh ya rasululloh ilm bizning ichimizda ollohni kitobi tursa ham ko'tarilib ketadimi a biz o'rgatdikku ilmni ayollarimizga bolalarimizga ta'lim berdikku shu joyini qarang hali hozirgilar ilmni xotin bola chaqasiga ta'lim bergani ham yo'q o'zi berganda ham qaniydi berib keyin shunaqa gapni gapirsa yo'q o'shani ham qilmagan aslida johil xotini bola chaqalari zurriyoti nol o'zini lekin xo'p shunday qilgan sahobiy hozir aytyaptiki yo rasululloh biz mana ichimizda qur'on turibdi bolalarimizga ta'lim berdik bu qur'onni va ayollarimizga ta'lim berdik bu qur'onni shunda ham ilm ko'tarilib ketadimi deganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam javobini qarang mana shunaqa fikrlash bo'ldida biz bu sahobiyni parosatsizlikda ayblamaymiz lekin rasulullohni so'zini qarang ya'ni kitob turibdiku ki mana degan narsaga rasulullohni qanday muomala qilganliklarini qarang rasululloh aytganlarki men seni bu madinani eng bir tushungan odami deb yurardim deganlar haligi sahobiyga a qarang yani, rasululloh qanaqa qabul qilyapti bu gapni ya'na ha turibdiku mana, mana. kitob bo'ldi yana nima kerak mana qorilar xuddi shu gapda mana qarang boshqa gapmi shu yoki ayting mana turibdiku qur'on mana qorilar degan narsa xuddi shu gapni gapirdi haligi sahobiy mana rasululloh kitob turibdiku mana nima turibdiku qorilar qur'on hadis yodlagan qorilarimiz xotinlarimiz bolalarimiz turibdiku deganda rasululloh lom aytyaptilarki men seni bu ahli madinani eng bir tushungani deb o'ylardim deganlar ya'ni sen haliham tushunmabsan sen ilm nimaligini ilm bu kitob emas ilm bu qorilik emas rasululloh m aytganlarki o'shanda yahudlarda tavrot turmaganmidi deganlar adashgan payti de ular nasroniylarda injil turmaganmidi ular adashganda ha shu ma'noni qarang mana agar hozir siz shunday desangiz birdan og'izdan olib yoqangizga yopishtiradi nimaga sen menga yahud deysan faqat nimaga sen men gapirsam nasroniydan misol keltirasan faqat haligi sahobiy yahudiymidi hozir rasululloh unga yahuddan misol keltiryapti yoki haligi sahobiy nasroniymidi rasululloh unga nasroniydan misol keltiryapti lekin biz tamomiy bitta ummatmiz va dard ham bitta dard tashxis ham shuning uchun bir xil tashxis qo'yilnadi dardga ya'ni rasululloh o'sha sahobaga aytyaptilarki a seni men bir tushungan odam deb yurardim hali ham tushunmadingmi kitob hech qanday foyda bermasligini qorilar hech qanday foyda bermasligini deyaptilar mana ichidagi narsani tushunmasa uni tushungan olimlar yo'q bo'lsa yahudni ham turibdi u kitob ular ham yodlab olgan deganlar nasroniyda ham turibdi kitob ular ham yodlab olgan ilm ulamolarni ko'tarilishi bilan ko'tariladi deganlar ha shu xuddi shu hadis hozir mana bu yerda ham kelyapti m ilmni ulamolarni qabzi bilan qabz qiladi deyaptilar ulamolar degani qorilar degani emas bu ham yani to'rtidek birib qur'on ulamo yodlab kalima ya'ni haqiqiy o'z ichiga shu kalimani ma'nosini olgan ulamolar hatto qachonki bir olim qolmagandan keyin odamlar boshliqlar johil boshliqlarni o'zlariga bosh qilib oladilar johil boshliqlarni o'zlariga bosh qilib oladilar keyin ular so'ralinadilar va ilmsizlik bilan fatvo beradilarda o'zlari ham boshqalarni ham adashtiradilar o'zlari ham adashadilar boshqalarni ham adashtiradilar bu hadis ham bugun ko'pchilikda haligi gazagaga dori bo'ladi ha deydi shu rasulullohni shu hadisi bo'ptida mana deydi hamma chiqib o'zicha olim bo'lib so'ralib fatvo beryapti deydi bu johil tushunmaydiki aslida shu hadisni yetib boribdi senga mana qarang senga yetib boribdi shu hadis va bilibsan odamlar johillik bilan fatvo so'ralib johillik bilan fatvo berayotganligini demak agar shu zamonda bilib turgan bo'lsang sen shu zamonda turgan bo'lsang shu vaqtgacha o'sha olim qolmay ketguncha ilm o'rganmay nima qilib yuruvding unda sen o'zing o'sha mas'uliyat bilibsan seni o'zingni bo'yningga tushadi birinchi bo'lib a shu gap bo'ladi sen bilibsan olim qolmabdi va bilibsanki olim qolmagandan keyin odamlar johilni boshliq qilibdi shuncha gapni bilibsan seni bo'yningga tushadi sen o'zing olim bo'l endi demak chiq unda qani chiq ko'raylik seni olim bo'lsan ana shu jaholatni oldini ol mana bilibsanku hadisni jaholat bilan fatvo berilyapti ekan chiq sen to'g'rilikcha fatvo ber berndi bo'yninga tushdi seni mana shu chiqish kerakku demak mana bu o'sha odamni o'zini ustiga o'zini hujjat qoyim qilishi bu aslida demak yani, bu so'ralinib johillik bilan fatvo beradi adashadi va adashtiradi deganda odamlar ya'ni ruusan juhalan boshliq qilib olganda johil haqiqiy bu narsani aksincha hozir tushunasizki masalan ilm nima bizni odamlarda ilm ilm bizni odamlarda hozir shu yo o'sha o'zi bitta qur'onni yodlab yoki bitta to'rtta hadisni yodlab olib ana shu tepadan nima buyruq kelsa aytib berish ana shu asli ruusan juhhala degani aksar imomlarni uh, ilmiy saviyasi shu hozir to'rtta oyatni to'rtta hadisni yodlab nimadan keyin buyruq kelsa gapirib berish ko'ryapmizu undan qarshi chiqqan undan haligi tashqariga chiqqan imomni mana yo qamayapti yo imomlikdan bo'shatib yuboryapti mana ana shu aslida ruusanjuaa degan وزيم أدش كان باش خلاه مش نقل أدش ترجع منه. حديث بس صحيح حديث. بخاري ذكي كيان حديث. ومسلم إشارة نبوية إلى بقاء طائفة من الأمة على الحق حتى تقوم الساعة. إن ده أنا بنو أتجعل نملة تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. أمة من طائفة حق أسد ظاهر بول بردوم ularni yordamsiz qo'yganlarni ularga zarari tegmaydi ularni muxolif bo'lganlarini ham ularga zarari tegmaydi to ollohni amri kelguncha ular shunday de bo'lib davom etadilar ha, demak ollohni amri kelgunicha ular haqda davom etadilar ularni qarshisida demak ikki toifa bo'ladi kim birinchisi ularni yordamsiz chetda qarab turuvchilar qanda bo'lar ekan deb chetda qarab turuvchilar demak ularni bularga zarari tegmaydi shuning uchun bular ham endi pishqirmasligi kerak yetqazing qo'shilmasa sizdan soqit nega qo'shilmaysan nimaga qarab turibsan menga degan gap ho'p yetqizing rasululloh aytyaptilarki agar sen haq bo'lsang qarab turgan odam zarar tegmaydi senga xavotir olma pishqirma unga qarab ya'ni yetqazib qo'yamiz e, to'g'ri va xuddi shunday muxoliflarda ham qayg'urma muxoliflarga ham ularni ham aytyaptilarki sira ularga ula de zarar tegmaydi muxoliflarga ham to ollohni amri kelguncha ular shunday zohir bo'lib davom etadilar mana bu yerda ham mana ummatimdan bir toifasi deyildiku buni ham aytdik biz toifa degani har doim bir tu bir joyda to'da bo'lgan jamoat degani emas bitta odam bo'lsa ham o'sha jamoat ui chunki yuqoriga bog'liqligi bo'ladi sahobalarga o'tgan saraflarga bog'liqligi bo'ladi vahum ala zalik sahir buxoriyda kelgan rivoyatida vahum alazalik deb kelgan vahum kazalik deb kelyapti bir rivoyatda bir oyatda vahum zalik deb kelyapti buni farqi yo'q ya'ni shu haq ustida davom etadi yoki haq bo'lib ko'rinishida davom etadi degan ma'nolar chiqadi ya'ni ana bu yerda endi haligi ma'noga ishora qilyapti mana yana qarang ibn kasir i kasi tasnifi chiroyliligini tartibi ya'ni yuqorida ulamolarni o'limi bilan ilm qabz qilinadi degandan keyin endi olloh har yuz yilda bir ummatga dinni ishini yangilovchi olimlarni jo'natishligini ishora qilyapti ya'ni kitob turaveradi ma qur'on turibdi qur'on eskirib qolmaydiku hadis eskirib qolmaydi demak qur'on hadis tursa ham din eskirar ekan mana ana shuni tan oldirish kerak muammo shundan chiqyapti hozir yani bizni millatlarga tan olmagan yo'q men bobomdan qolgan dinni tutib turaveraman deb bobongdan qolgan din haq din bo'lganda qani edi lekin din eskiradi mana din eskiradi din eskirmaydi odamlar eskiradi ya'ni odamlarni yani, din haqidagi tushunchasi eskiradi buni to'g'ri tushunish kerak bu gapni din eskiradi degan gapni ko'tarib chiqmasin kimdir yana din eskirmaydi to'g'ri din din lekin odamlarni din haqidagi tushunchasi eskiradi ma rasululloh hadisi shu bo'lmasa nimaga yangilovchi olim keladi mujaddidlar mujaddidlar nima kerak unda demak odamlardagi din eskirgan bo'ladiki shuning uchun mujaddid keladi ana shu haqidagi bob bu ya'ni yangilovchi olimlar kelishi عبد الله مبارك وبركاته إمام الأحلى حديثين وعبد داود حدثنا سلمان بن داود النهري حدثنا ابن وهب حدثنا سعيد بن أبي أيوب عن شراح بن ابن يزيد المغازي عن أبي ألقمة عن أبي هريرة عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل مئة سنة من يجدد لها أمر دينها الله بأمتك هر يزيل bu ummatning dinini yangilab beradigan kishilarni jo'natadi de deganlar bu ummatning din ishini ummatga yangilab beraydigan shu joyi jadid degani qarang yangicha narsani olib keldi degan narsa hozir odamlarni ko'pincha dovdiratadiyu ey yangicha narsaku axir bu shuncha gap demak o'tganlardan noto'g'ri bo'lib chiqamidi kim aytgan ekan bu gapni senga degan narsa ana qarang aslida odamlarni u aldash adashtirishi emas ha odamlarni aslida bu yangilik e'tiborga tortish kerak chunki mana rasululloh aytganlar yangilik bo'lib keladi sen e men eshitmagankuman deb o'tiraverasan bu yangilik bo'lib keladi u narsa ana shu shuku aslida payg'ambarlarni ham sifati mana qachon bir payg'ambar qavmiga kelsa hamma payg'ambarni qavmini aytgan gapi shu bo'ladi hech eshitmagandiyu bu iş, gaplarni ota bobomizda hamma payg'ambarga shunaqa javob bo'lardi shuning uchun ham fir'avn ham hatto shunaqa degan muso alayhissalomga ma shuncha asrdagi odamlar endi nima bo'ladi endi degan di robbiy ha olloh huzurida men nima bilaman nima bo'lganini muso alayhissalom shunaqa deganlar al muhandi robbiy degan olloh biladi nima bo'lganini ularga sen o'zingni bil hozir ha hattoki boshqa ibrohim alayhissalom atuabak degan ha o'sha sen ham degan avvalgi ota bobong ham degan hammang jaholatdagi bo'lgansan degan ibrohim alayhissalom qavmga shunaqa degan sen shuncha ota bobomizni noto'g'riga chiqaryapsanmi desa ha degan sen ham degan shuncha vaqtdan berin ota bobong ham degan hammaling zalolatdasizlar degan ibrohim alayhissalom ularda ham avval payg'ambarlar o'tgan bo'lgan ular ham din din deb yurgan bo'lgan hamma narsa diyonatni tagi aslida islomga borib tarqaladi faqat ana shu o'zgarib eskirib ketgan bo'ladi har yuz yilda demak har yuz yilni boshida din ishini yangilagan odam jo'natadi endi bu bu yuz yil bu yil bilan emas avlod bilan o'lchanadi bu ya'ni har bir avlodga degan olloh hujjat qolim qiladi degan hadis ma'nosi shunaqa har bir avlodni ichidan olloh o'sha avlodga hujjatni qolim qiladigan olimlarni chiqaradi bu fabrika ishlayveradi u to'xtamaydi bu uni kofirlarni qatlomi ham to'xtatolmaydi yoki musulmonlarni muhozilligi ham to'xtata olmaydi ya'ni chetda qarab turishligi ham hech kim yordam bermasa ham hamma muholif bo'lsa ham u chiqib kelaveradi bu o'sha qo'ziqorindek bo'lib chiqib kelaveradi chunki bu ollohni o'zi shu ummatga rahmati va hujjat qoyim qilishligi bu payg'ambarlar ham xuddi shunday edida ana shu jihatdan qarasak ulamolar bilan payg'ambarlar o'rtasidagi bog'liqlikni tushunasiz nega hadisda al, va ali hadisday deganlar ulamolar ambiyolarni merosxo'ri degan xuddi shu jihatlarni meros olgan ulardan mana xuddi shu jihatlarni ambiyolardan ulamolar meros olgan faqat ularga vahiy kelmaydi xolos ya'ni taforda abu davud bu ham mana yuqoridagi narsaga dalilda o'shanda hey men o'zimni shayxim

hamma chiqib o'zini shayxini ana shu meni shayxim deyveradi deyapti hadisda iroda qilingan aslida esa to'g'risi shuki va vazi deyapti bu hadis har bir toifadan bo'lgan ahli ilmlar jumlasini o'z ichiga oladi deyapti ya'ni masalan hozir ba'zilar savol beradi bu asrdagi ki, mujaddid kim deydi noto'g'ri savol <laughs> bu chunki hech qachon bitta olim kelib hamma sohani yangilab berib ketolmaydi ana shu muammo yana qarang hamma narsa ochilib ochilib ketaveradi shundan mana hozir masalan aytishadiki shayx alboniy rahimaulloh bu asrda mujaddidi edi deyishadi haqiqatda shunday aksar ulamolar shunday degan shayx alboniy bu asrda o'tgan asrda mujaddidi edi hop endi ana shundan keyin yopishib oladi voy sen nima deyapsan shayx alboniy asrni mujaddidi deydi endi haligi ho'li bormi qulug'i bormi hammasini semizib ozg'in olaveradi mujaddid bu deydi bir toifa kelib chiqadi mutassiblar toifasi keyin haligi siz mana bu e alboniyni mana yerdagi gapi jihod haqida xato desangiz sizni yanchib yo'q qilib tashlaydi alboni mujaddid jim deydi alboniy mujaddid deydi gapirtirga ham qo'ymaydi hop ana shu noto'g'ri tushunishdan kelib chiqyapti hadisda hech qachon bitta olim islomni hamma jihatini yangilab berib ketmaydi ha u alboniy mujaddidligi hadis sohasida mujaddid haqiqatda shunday alboniydan oldin hadis sahiy zaif degan gap o'zi yo'qolib ketgandi qo'li quruq semiz ozigm olinaveradi hadislarni hammasini isnot san'at degan gap o'zi yo'qolib ketgandi haqiqatda bu sohani shayx yangilab berib ketdi bu hamma narsada degani emas endi jihodni o'zini mujaddidi bor mana e, e, usama billadi mulla umarlardan avval jihod sohasi unaqangi rivojlanmagandi ular mana shu sohani mujaddiddi ular biladi bu sohani o'zi yaxshi nima qilish nima deyish kerakligini fiqni o'zini mujaddidi bor taassubdan odamlarni chiqishiga sabab bo'lib ketgan uni fiqni mujaddidligiga o'rniga qo'yish kerak hamma narsasini odi mujaddidi buni endi va hokazo bizni asl bizni o'zbek xalqi ichidagi ham xuddi shunday bizni o'zbek xalqi ichidagi ham xuddi shunday olloh o'zi shundoq shundoq hammani taqsimlab o'zini joyiga qo'yib qo'ygan aqidada bitta mujaddid bor fiqda bitta mujaddid bor o'zbeklarni ichidan ham jihodda bitta mujaddid chiqadi hijratda boshqa sohada bitta mujaddid chiqadi hamma sohada o'zi bitta mujaddid olloh chiqarib qo'yaveradi siz uni o'tirib qaysi ekan bu deb taqsimlab o'tirishingiz shart emas hammasi o'zini o'sha sohasidag gapini olishi kerak boshqa sohasida u hech kim emas shaman shaa aba xohlagan xohlasin xohlamagan xohlamasin hech kim emas u boshqa sohada u o'sha sohasida katta mujaddid u uni ana shu hamma muammoni yechib beradi bitkasi rallar aytyaptilarki mana hamma o'zini imomini iddo qilaveradi deyapti asli zohiri shuki allohu alam deyapti hamma toifadan ahli ilmlar jumlasini o'z ichiga oladi har bir sinf ulamolarni sinfini o'z ichiga oladi masalan mufassirlardan bitta mujaddid muhaddislardan bitta mujaddid chiqadi fuqaholardan bitta mujaddid chiqadi hatto nahuvchilardan bitta mujaddid chiqadi lug'atchilardan bitta mujaddid chiqadi chiqadiboshqa sinflar hamma sohadan bittada mujaddid chiqadi allohu alam fi ibn amr la intizaan alloh ilmni odamlardan shundoq sug'urib olmaydi ulamolarni qabz qiladi deganligi ham zohirki ilm odamlarni ko'ksidan sug'urilib ketmaydi alloh ularga bergandan keyin deyapti ya'ni ulamolarni o'lishi bilan ko'tarilib ketadi hop alloh alam ana shu yerdax